Vatan ostonadan boshlanadi. Vatan mahalladan boshlanadi. Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Hozirgi vaqtda Open Budget dasturi amalga oshirilmoqda. Bu dasturda biz ham, ya'ni Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumani Eski Qishloq mahallasida yashovchi fuqarolar ham bor harakatimizni qilmoqdamiz. Ya'ni bu dasturga Eski Qishloq mahallasining Ko'lbo'yi hamda Gilonbog' ko'chasining asfalt bo'lish loyihasini kiritdik. Dasturda hudud bo'yicha 4-chi o'rinda bormoqdamiz. Aziz yurtdoshlar, bu dastur orqali loyihani amalga oshirilishida o'z hissangizni qo'shishni istamoqchi bo'lsangiz, zero bir tanga ehson qilib, 1000 tanga qilib Xudo sizga berishni so'rab qolamiz va ehson qilishni niyat qilganlar mana shu kartaga pulni o'tkazasiz va mana shu Telegram kanaliga ko'rsatib boramiz, kimdan qancha tushdi, kimning nomidan kelyapti ko'rsatib boramiz. Bizda hammasi oshkora, ochiqlik orqali amalga oshirilyapti. Do'stlar, mana shunday xayrli ishda chetdan qolmang. Savobli ishda chetdan qolmang. Inshaalloh mana shu dastur orqali yutib, ko'chalarning asfalt bo'lish jarayonini ham sizlar bilan birga ulashishni bizga inshaalloh Alloh nasib etsin. Ne? Ağıldı. Ama bu çapa.